Assalomu alaykum, kanalımıza abone oluşlar. Bugün ülkemiz Tanrıçı'da joylashgan yangi qurilgan bir qavatli hovli joylar bilan tanishtirib o'tsak. Mana esa bismillah deb girib ko'ramiz. Yashalib turgan joy. Bedeni chiroyli shaklda dolan ul bo'lib tushgan. Umanliklarimiz. Jaluz perdeler ikki oyna qaragan, nasozlar qo'yilib turibdi. Shu gaz svet suv polni girgan. O'ng qo'limizda zal qismi. Zalimizdan mesela başlayımız. Bismillah deb. Bu zalimizga meni 6'ga 320 razmerda tushgan, baland qilib solingan. Natijada patologda urilgan. Bu yerda ayrim jihozlari qolib, 1-2 verjlar ketadi ekan. Bu yerda endi kelishilsa, yine bu zalimizning gilami kelishilsa, u summadan tashqari. Bu yerda qolgan perdasi, lustralari ular qoladi. Bir yanımızda yine bir yerimizden ullu panoramlı ayna olup şöyle oturttu ekan. Ullu dalan tushgan, laminat polla urilgan, bedem natijada urilgan, lustralar qo'yilgan. Televizorga yetadi, Wi-Fi internet kirgan. Ko'rib turamiz. Yerimizda spalni qismi. Bu dalanimizni polni gilamlari, ullu tashalg'ayni gilamlari qoladi. Başka hem yerini gilemi qoladi. Birimizde spalni joyimizdan şkafları qoladi. Körpe döşek gitadi bu yerda xolos. Bu yerda mana lustralari bor. Hem meni aboydan chiqqan. Bu yanimizda endi sanjeli vannajalari yine kafilda patologgacha urilib turibdi. Otapina qismi girgan bu ham. Unitazlari, aristonlari yine tayyor holatda. Bir yanımızda kuxnya kısmı. Kuxnyasini göradigan olsak, kuxnya mebelli polностью qoladi. Gaz plitasi ham shunun ichida qoladi. Kir mashin bilan xalazinlik kelishilsa, u summadan tashqari addiy kelishilsa qoladi. Bu yanımız bog' qismi, bog' qismini ham bu yerni bog' qismini aytibdilar bu yerni. Qodovka hisobida aytganlar. Taxlashtirib yana beni xalagan adam xalası o'zgartirib açıp verse oladı, xalası qolibki onu da kaldırsa oladı. Shunda ikki spalni bir zal, ikkinchi spalnimizga kiradigan olsak, bu yerimizdan perdelari qoladi, gilamlari, lustrasi shu yerda qoladi ekan. Doğru notariusa borib oldi sotdi o'tirsa bo'ladi. Aysa e'tiborlariniz uchun katta rahmat deb qolamiz. Keyingi videolarimizda görüşguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.